2018 yilning 18 sentyabr kuni soat 7:30 larda Isuzu rusumli avtobus Kogon tumanidagi Zilich Oil metan gaz quyish shoxobchasidan yoqilg'i quyib, taxminan 700 metr masofa yurganidan so'ng Kogon Qorovul bozor yo'nalishining 201 kilometrida harakatlanib ketayotganida gaz baloni portlab ketgan. Natijada avtobusda yo'lovchi sifatida ketayotgan 26 nafar fuqarolar jarohatlanib, ularning 4 nafari hodisa joyida va 1 nafari shifoxonada vafot etgan. Qolgan 21 nafar yo'lovchilarning 5 nafari og'ir, 7 nafari o'rta og'ir hamda 9 nafari yengil ahvolda. 5 nafar og'ir bemor Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialiga, qolganlari esa Kogon shahar shoshilinch tez tibbiy yordam markaziga yotqizilib, ularga shifokorlar tomonidan malakali tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. Quyida fojiada jabr ko'rganlar ro'yxati bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Marhamat.